Assalomu alaykum azizlar, Amerika ovozining xalqaro hayot dasturi efirda. Bugun 5-avgust, chorshanba. Washingtondan men Odil Rozaliyev. Kecha Livan poytaxti Bayrutdagi bandargohda qattiq portlash ro'y berib, 100 dan ziyod odam o'lgan, jarohatlanganlar 4000 dan oshgani aytilmoqda. Ma'lum bo'lishicha 2014-yildan beri bandargohdagi omborlarning birida saqlangan 2750 tonna ammiak silitrasi portlagan. Nitrat ammoniy odatda o'g'it sifatida yoki portlovchi modda tayyorlash uchun ishlatiladi. Kimyoviy moddalarning qarovsiz saqlangani aytilmoqda. Portlash shu qadar kuchli bo'lganki, Bayrutda 10 kilometrlik radiusda joylashgan imoratlar qattiq zarar ko'rgan, avtomobillar ag'darilib ketgan. Bayrutdan 240 kilometr uzoqlikda joylashgan Kipr orolida ham eshitilgan. Portlash kuchi 3.3 ballik zilzilaga tenglashtirilmoqda. Livandagi millatchi Al-Kataib partiyasi rahbari Nazar Najarian voqeada halok bo'lgan. Bosh vazir Hasan Diabning qizi va rafiqasi shikast yegani aytilmoqda. Diab moddalarning 6 yil davomida tegishli xavfsizlik choralarisiz saqlangani tergov qilinishini, aybdorlar topilishini aytdi. Bayrut porti va bojxonasi rahbarlari kimyoviy moddalarni bandargohdan ko'chirishni so'rab, amaldorlarga bir necha bor murojaat qilganini aytishdi. Livan prezidenti Mishel Aun mamlakatda 3 kunlik motam e'lon qilib, xorijiy davlatlardan yordam so'radi. Qator arab mamlakatlari, Eron, AQSh va Yevropa yordam va'da qildi. Mishel Aun bugun fojia sodir bo'lgan joyni ko'zdan kechirdi. Fransiya qidiruv va qutqaruv ishlarida yordam berish uchun Livanga fuqarolik xavfsizligi bo'yicha 55 nafar mutaxassis, 10 ta shifokor va 6 tonna uskuna yubormoqda. Rossiya, Qatar, Gretsiya gumanitar yordam shifokorlarini Livanga yo'lladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, Bayrutdagi 3 kasalxona ishlamayapti. 2-tasi qisman faoliyat yuritmoqda. Qolgan tibbiy markazlar esa jabrdiydalarga yordam berishga ulgurmayapti. Turkiyalik qutqaruvchilar falokat joyida ishga kirishgan. Insonparvarlik yordam jamg'armasi tashkiloti vakili Mustafa O'zbekning aytishicha, qidiruv va qutqaruv ishlari bilan bir paytda guruh portlashdan zarar ko'rgan falastinlik qochqinlar lagerida jabr ko'rganlarga yordam bermoqda. Vayronalar orasidan omon qolganlarni qutqarish ishlari o'tkazilar ekan, rasmiylar qurbonlar soni oshishini taxmin qilmoqda. Portlash paytida bandargohda saqlanayotgan mamlakatning asosiy don ombori vayron bo'lgan. Omborda 15 ming tonna don bo'lgan. Iqtisodiyot vaziri Raul Nehmening aytishicha, qolgan don zaxiralari bir oyga yetmasligi mumkin. Unga ko'ra 6 milliondan ziyod aholi oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash uchun kamida 3 oylik zaxira bo'lishi zarur. Bandargohning import yuklarini qabul qilib oluvchi asosiy kirish joyi qattiq zarar ko'rgani ham iqtisodiy vaziyatni yanada qiyinlashtirishi mumkin. Portlash manzarasi ko'plab odamlar smartfonida qayd etilib, ijtimoiy sahifalar orqali tarqatilmoqda. Mahmud Naqib ismli suratchi bir kelinni shu payt tasvirga tushirayotgan bo'lgan. Livandagi Avliyo Marun cherkovida esa shu payt bo'layotgan ibodat internet orqali uzatilayotgan edi. Dunyodagi o'nlab davlatlar Venesuelada Nicolas Maduroni prezident sifatida tan olmayotganiga qaramay, Maduro dekabrda parlament saylovlarini o'tkazmoqchi. AQSh qonunchilari Oq uyning Venesuela bo'yicha maxsus vakili Eliot Abramsni Senatdagi tinglovda savolga tutdi. Abrams saylovlarga qarshi ekanini, muxolifat yetakchisi Juan Guaido jarayonni boykot qilishga chaqirganini aytdi. Maduro milliy saylov kengashi va yirik siyosiy partiyalarni qo'lga olganidan so'ng dekabrdagi soxta saylovlar orqali milliy kengashni o'z nazoratiga olmoqchi ekani oshkor bo'ldi, dedi Abrams. 2019-yilda AQSh va yana 50 dan ortiq mamlakat Juan Guaidoni qonuniy prezident sifatida tan olib, Madurodan hokimiyatni topshirishni talab qilgan. Amaldagi rahbarni Rossiya, Xitoy, Kuba va Eron kabi davlatlar qo'llab-quvvatlamoqda.
Демократик партиядан сенатор Крис Мёрфи Абрамсны АКШның Венесуэла бойынша сиясаты муваффақиятсызлыкка учрагенын тан алышка чакырды. We have to admit tan olishimiz kerakki bizning katta o'yinimiz, ya'ni Guaidoni darrov prezident sifatida tan olib, so'ng mamlakatga sanksiyalar qo'yganimiz ish bermadi. Aksincha, bunday siyosat Rossiya va Kubaga Venezuelada faol bo'lishga, Maduroga Guaidoni Amerikaning qo'g'irchog'i deb obro'sini to'kishga imkon berdi. Ko'plarimiz shunday bo'lishi haqida ogohlantirgan edik, dedi Murphy. Respublikachi senator Mitt Romney Xitoy va Rossiyaning Venezueladagi roliga norozilik bildirdi. Nahotki biz siz aytganingizdek Maduroga uncha sodiq bo'lmagan bu ikki davlatni chekinishga majbur qilish uchun yumshoq kuchni ishga solishda shunchalik ojizlik qilsak, deya so'radi qonunchi. Harakatlarimiz hozircha ish bermadi. Mening fikrimcha Putin nazarida bu siyosat unga umuman tekinga kelyapti, dedi Abrams. Millionlab venesuelaliklar mamlakatni nochorlikdan tark etarkan, senator Bob Menendez Trump ma'muriyatini ularga yordam bermayotganlikda aybladi. Boshqa mamlakatlar millionlab venesuelaliklarga boshpana berayotgan bir paytda Trump ma'muriyati AQShdagi salkam 200 ming venesuelalikka vaqtincha maqom berish iltimoslarimni yerda qoldirib keldi. Chegaramizga kelib siyosiy boshpana so'rayotgan venesuelaliklarni qaytarib yuboryapti, dedi demokrat qonunchi. Jahon oziq-ovqat dasturiga ko'ra Venezuela aholisining 3dan 1 oziq-ovqat kamomadi bilan yuzlashmoqda. AQSh va 6 mamlakatning 80 dan ziyod millionerlari kollektiv maktub yozib, o'z hukumatlaridan soliqlarni oshirishni so'radi. Ularning aytishicha, insonlarning iqtisodiy turmushini og'irlashtirayotgan koronavirus pandemiyasi yana bir necha yil davom etishi mumkin va yolg'iz xayriyalar bilan pandemiyaning salbiy oqibatlarini bartaraf etib bo'lmaydi. Hozirgi vaziyat davom etishi mumkin emasligini boylar tushunishi kerak. Namoyishlarni ko'rdik. Covid inqirozi tufayli ishsiz qolgan millionlab odamlarni ko'ryapmiz. Menga o'xshagan sarmoyadorlar boyishda, oddiy odamlar esa qashshoqlashishda davom etmoqda. Bu to'g'ri emas, dedi o'zini vatanparvar millionerlar deb atovchi guruh raisi Morris Perl. Forbes jurnaliga ko'ra, dunyoda millionerlar soni bo'yicha Amerika birinchi o'rinda. 18,5 milliondan ziyod amerikalikning bank hisobida 1 milliondan ziyod puli bor. Ayrim ekspertlarga ko'ra, boylar kam soliq to'lamoqda. Guruh o'ta badavlat odamlar daromadiga solinayotgan soliq 3% ga oshirilsa, kelasi 10 yilda 1 milliard dollardan oshiq pul jamg'arish mumkinligini bildirmoqda. Bu davomiy bo'lishi kerak, chunki AQShda COVID-19 dan ko'rilgan zararning bu qadar qattiq bo'lishi ko'pdan beri davom etayotgan muammolar bilan bog'liq. Kam daromadli mahallalar ehtiyojlari uchun yetarlicha pul ajratilmayotgani bilan bog'liq, deydi Soliq va iqtisodiy siyosat institutidan Amy Hanauer. Biroq ayrimlar yolg'iz soliqlarni oshirish bilan ish bitmasligini, buning boshqa yo'li borligini aytadi. Respublikachilar odatda soliqlar oshirilishiga qarshi bo'lib kelgan. Soliq to'lovchilar Washingtondagilarga qarab o'tirishi, soliqlar rasman oshirilishini kutishi shart emas. Boylar himmatiga qarab vazirlikka to'g'ridan-to'g'ri o'z yonidan pul o'tkazib turishi mumkin, deydi Amerika tadbirkorlik institutidan James Petokukis. Mutaxassislarning aytishicha 2021 yilda AQSh byudjet kamomadi rekord darajaga yetishi kutilmoqda. Demak, boylarga soliqlarni ko'tarish da'vatlari yangidan yangraydi. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev xayr, omon bo'ling.